Eski binon biz yana bugün 3'te antika sovg'a tanladik ve bugün qahramonimiz Dildora xonim Niyozman xonadonlarga tashrif buyurdik. Ular mana bu 4 qavatli binoni 1-chi qavatda istiqomat qilar ekanlar. Qiziqarli suhbat shu bilan birga ajoyib sovg'a almashinuvini biz bilan birga kuzating. Kim u? Assalomu alaykum. Yaxshi qiz kechirasiz. Dildora xonim Niyozova mana shu xonadonda istiqomat qiladilar. Shu xonadonda istiqomat qilaman. Iltimos chaqirib oling. O'zingiz-ku. Yaxshi Dildora xonim. Yetanmadingizmi? Kayfiyatlar. Endi ochilib ketganman. Endi to'g'ri kanaldan tosh o'yini ko'rsatuvi Botirxonman. Bugungi mehmonimiz sizsiz. Sizning xonadoningizga keldik. Marhamat, xush kelibsiz. Xo'sh. Yemek halatı. Dildora xonim, ben hazır mana bir labirintga tushib qolgan deb o'ylayapman o'zimni shunaqa his qilyapman. Adashmasam siz har bitta eshikka, har bitta xonaga alohida-alohida sovg'alarni bekitib qo'ygansiz. Bugungi toshoyni ko'rsatuv uchun maxsus sovg'alarim. To'g'rimi? Tunchalik emas, nima deydi? O'zimga bir yoqadi, shunaqa bir stil ko'rganim uchun. Turmush o'rtog'imizga maslahatlashib turib, shunaqa bir dizaynni xoladim. Bitta chanaq sovg'a yo, xolasini ko'rsatishim mumkin. Yana bir narsa, Dildoraxon, mana biz juda ham ko'p san'atkorlarning xonadoniga boryapmiz. Tosh o'yini ko'rsatuv orqali ularni xonadonlari, ularni mana shu uylari, dizayn, undan tashqari ko'pchilik san'atkorlar yangi uyga ko'chib o'tishgan yoki uyini ta'mirlaganlar ham bo'lgan. Adashmasam, siz ham yaqinda mana shu birinchi qavatga ko'chib chiqibsizlar alohida bo'lib. 3-chi qavatda yashardim o'zim. Keyin shu bolam tug'ilgandan keyin nima deydi, siqilib qoldi bolam. Bolam uchun shu uyga ko'chishga qaror qildik. Alohida. Alohida. Endi bolam hovlilari bor. O'ynab, mazza qilib zerikmasligi uchun men o'zim ko'chada bo'laman. Bemalol eshikni qamab qo'yib, ko'chaga hovliga chiqarib qo'yaman, bemalol o'ynayman. Bu yoqqa kiramizmi? Bemalol, marhamat. Bu yerda adashmasam, oshxonamizga keldik. Kichkinagina oshxona, oshxona. Kichkinagina. Bu yerda siz shirindan shirin mazali taomlar tayyorlab, farzandingizga, pochchamlarga shirin taomlar pishirib berasiz. Goh-gohida. Lekin juda ham qoyil qoldim. Antiqa ranglar tanlanibdi. Bir kayfiyatni ko'taradigan. Bu ranglarni o'zingiz tanladingizmi? O'zim tanladim. Yaxshi ko'raman bu qizil rang. Sabab? Yorqin rang. Bilmayman, meni kayfiyatimni ko'taradi, uyga fayz beradi deb o'ylayman. Bilmadim, menga yoqadi. Yaxshi. Qovun. Adashmasam bugungi tosh o'yini ko'rsatuvga siz mana shu qovunni mo'ljallayapsiz. Yo'q, buni mazza qilib yuvib chomib chiqtirdim. Buni qo'ymaymiz. Ko'rsatuvga ajoyib yaxshi eksponatlar bor, muzey bor. Shuni albatta sizlarga taqdim etamiz. Siz uchun qadrli bo'lgan, siz ijodingizdan o'rin egallagan. Albatta, muxlislardan ajoyib sovg'alar bo'lgan. Ushlarni men muzey uchun berishga tayyorsiz. Tayyorman. Albatta, ko'ramiz. Dildoraxon, balkim bir choy ichamiz? Albatta, kelgan mehmoni nima deydi? Yo, mazasi chiroyli ekan-da, to'g'risi ham choyni ham zo'r ekan. O, choy o'z qo'yilgan ekan. Qo'yilgan ekan. Bitta qaynatib olsak, mazza qilib choy ichamiz, xudo xolasa. Yo, kofe, yo, choy. Yo, choy. Choy yaxshi. Qora choy. Qora choy. Qora choy icholmadim, asal choy icholmadim. Men o'ylayman, ko'k choy foydali bo'lsa kerak. Yo. Bilmadim, kimga qanaqa bo'lsa, men menga qora choy. Bo'ldi, oz choy ichamiz. Baliqlar. Akiyam. Dagi baliqlar. To'g'risini aytsam, Dildoraxon, men baliqlarga juda ham qiziqaman, lekin juda ham katta akvariumga Ziyodani xonadonida mehmonda bo'lganimizda ularni ham xonadonlarida shunday akvarium ko'rdik va turli xil baliqlar. Kim qaraydi bu baliqlarga? Turmush o'rtog'im qaraydi. Siz umuman qiziqmaysiz. Unchalik qiziqmayman, lekin siqilgan paytimda, charchagan paytimda kelib qarayman. Lekin unaqa bir ovqat berib, unga vaqtida uni parvarish qilish kerak. Unaqa vaqtni almashtirish kerak. Men u narsalarga to'g'ri vaqtim ham yo'q, keyin unchalik qiziqmayman ham to'g'risi. Lekin xo'jayinim yaxshi ko'radi. Turlarini ham bilmaysiz baliqlarning? Yo'q. Bularni endi mana bular yangi baliqlar, endi katta bo'lishyapti. Lekin bu juda ham sog'liq uchun foydali, ali asablar qo'zg'aladi. Tinchlantiradi. Tinchlantiradi juda ham. Yo, yaxshi. Baliq umuman uyda bo'lgani yaxshi. Dildoraxon, bugungi tosh o'yini ko'rsatuvimizga adashmasam, antiqa sovg'alar tayyorlab qo'ygansiz. Lekin buni sovg'a qilmasligingiz aniq, bu o'zingizga sovg'a bo'lgan ekan. Mana Imom Buxoriy masjididan Dildora xonga sovg'a. Qayerda buni, nechinchi yil berishgan sizga? Ziyoratgoh bilasiz, Buxoridagi.
O'zim qiziqaman bunaqa narsaga, keyin ziyoratlarni ham yaxshi ko'raman. O'sha yerda bir inson qiziqib qarab turganimga, shuni menga yozib sovg'a qilishgan. Juda ham yaxshi. Balki mana bu ko'zani qo'yarmiz bugungi tosh oyna ko'rsatuvimizda aynan muzeyda yo'q-da, bunaqa eksponat bor. Lekin mana bunaqa eksponat. Yo'q, bu ham menga qadrli sovg'a, albatta muxlisidan kelgan, lekin mani sovg'am butunlay boshqa. Ha, sovg'alarni demak tayyorlab qo'ygansiz. Albatta, u sovg'a tayyor, alohida. Bo'ldi, shuni aytmaysizmi? Men bo'lsa qidirib yuraman sovg'a. Aziz tomoshabin do'stlar, NTT telekanalini tomosha qilyapsiz. Tosh oyna ko'rsatuv davom etmoqda. Bugungi qahramonimiz ajoyib xushovoz xonanda Dildoraxon Niyozovani xonadonlarda mehmonimiz. Dildoraxon, bu yerda adashmasam sizni ijodxonangiz va bu yerda siz qo'shiqlar yaratib, she'rlardan foydalanib, she'rlarni musiqaga solib ko'rib, shu yerda ijod qilasizmi? Albatta. Hamma san'atkor uyda men o'ylayman, fortepiano degan instrument bor. Bo'lish shart. Bo'lishi shart. Xo'sh. Bizi hem şu ilham kiyen payıttı, keçesi mi, kündüzü mü, şunu aldı yıkayıp, şu da icat kalamak. Ha, bana bu soğukalar bile bizimle tanıştırsanız. Bana bu... Müstakilliğimizden 19 yıllığı iştirakçısı. Bu yıl. Adışmasam. Bu yıl. Ha, bu yıl. Bana şu bayram tadbirde iştirak etip, bana şu soğukanı siz gibi verir. Ne fakat ben gibi verirdi. Bu yıl kim şu müstakilliği konsertlerde, bayramlarda iştirak etken buluşsa, hamalar gibi bana şu soğuka verirdi. Cüdeyen yakışı. Bu bu taqinchoqni ishonma qo'shig'ini ilk bor yaratganimda siyomga taklif qilishganda shuni taqib ijro etganman qo'shuvni taqib men uchun juda ham mana boshqalarda ishim yo'q g'idan g'idan bu ham men uchun bir mana 7 yil bo'lgan bo'lsa shu ishonma qo'shig'ini yaratilganiga 8 yil bo'lgan bo'lsa o'sha ilk bora o'sha ishonma qo'shig'ida meni tanitgan sizga omad olib kelgan. Omad olib ketgan, olib kelgan. Sizni cho'qqiga olib chiqqan mana bu qo'shig'imda taqilgan. Yaxshi. Aynan mana shu taqinchoqni bugun tosh oyna ko'rsatuvda o'yinga qo'yasiz. Eksponat sifatida bermoqchiman. O'sha sizga yutqizib qo'yishingiz mumkin. Yo'q, men achinmayman. Men umid qilaman, men niyat qilib beraman. Bundan ham zo'r qo'shiqlarim, shu ishonmadan ham yaxshi qo'shiqlarim bo'lsin. Bu ketgandan keyin shuncha men yana ham balki yana bir menga bir omad topib keladigan qo'shiq kelar degan maqsadda sizlarga buni taqdim qilmoqchiman. Juda ham yaxshi. Ha, bu buni toping, o'zingiz bilasiz. Bu xo'sh, adashmasam, bu bunaqa bunday topi menda ham bor. Xo'p, nima qo'shayotgan o'sha qo'shiqni? Do'ppini kiyib, toping. Do'ppini kiyib Shoptoli haqida qo'shiq aytgansiz. Juda ham to'g'ri topdingiz. Ha? Shop, shop, shoptoli. Chiquch. Chiquch. Zardoli. Ha, zardoli. Zardoli qo'shig'ini. Bir ishora qilmasang, haddim bormi borgani. Bu to'pini ham siz o'yinga qo'yib olasiz. Buni ham o'yinga qo'yaman. Bo'ldi. Zo'r eksponat bo'ladi bizning muzey uchun, Dildoraxon Niyozovani. Agar yutqazib qo'ysangiz. Bu kimni patladi? Bu nima o'zi bu? Pat. Patdan yasalgan, anaqa qandaydir bir antiqa forma. Bu bilasizmi? O'zimga unchalik yoqmaydi, lekin yaxshi bir qo'shiqni ijro etganimda bu toza pat. O'sha siz aytdingiz boya, yaxshi, menga bitta qo'shig'ingiz yoqadi. Er yigitlar, sher yigitlar qo'shig'ida. Syomkasida shuni ustimga yopgandim, yopinchiq qilib. Menga bu ilhom berib turadi, mana shunaqa ilib qo'yaman, o'zingiz ko'rdingiz. Uyda ham Yo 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 yo. Yo. Prosta menga yoqadi, odamga ilhom beradi, qanaqadir ranglari, yorqin rang. O'shuning uchun qo'yib qo'yganman. Buni kim yaratgan o'zi? Kim yasab bergan buni yoki tikuvchiga? Bu tikilgan, tikuvchiga o'zim buyurtma, shu patla yoqib qolgandan keyin shu patlani tabiiy bo'lgani uchun qiziqib. Konsertlarda ham kiygansiz? Yo'q, buni konsert kiymaganman. Faqat o'sha syomkada olingan. Shu bo'yi. Bir marotaba foydalangan. Bir marotaba foydalanganman. Bu ham mana shu eksponat. Bu libosni ham siz tosh oyna ko'rsatuvda bugungi o'yinga qo'ymoqchisiz. Yo'q, bu shart emas, chunki bu menga shu yerda turgani yaxshi, menga ilhom bag'ishlab turadi. Ilhom chaqirib turadi. Ilhom chaqirib. Tovuqni pati. Tovuqni pati. Ha, mana bu kim bo'ldi bu? Bo'zaldi. Bu Dildora Niyozovani o'zi. Dildora xon Niyozovani qoyil. Qayumovlar oilasi tomonidan nomidan Ma'muraxon. 2006 yılda bu menga sovg'a qilingan. Buni yana bittasi bor edi, yana bitta muxlisimdan kelgandi. Bu asrab qolganim shu bo'ldi. Qolgani yo'lda sinib ketdi. Yo'q. Juda ham bir kattasi bor edi, bilmayman, yo'qotib qo'ydimmi. Endi uydan-uydan ko'chganda ancha-muncha narsa kelmaydi. Bu ham men uchun qadrli, lekin shuni eksponatga qo'ymoqchiman. O'yinga qo'yasiz. Zo'r eksponat bo'ladi, nasib etsa.
Aziz sevgili dostlar, biz demek ki antika bo'lgan 3ta eksponat tanlab oldik Dildoraxon Niyozovadan. Ularga tegishli bo'lgan. Bugun aynan mana shu eksponatlarni ular o'yinga qo'yadilar. Buni albatta vaqt ko'rsatadi. Qaysi eksponat biz bilan muzeyga yo'l oladi, qaysi biri Dildoraxon Niyozovani xonadonlarida qoladi. NTV'ni kuzatishda davom eting. Aziz til tomoshabin do'stlar, NTT telekanalini tomosha qilyapsiz. Toshoyna ko'rsatuvining eng hayajonli lahzalari, sovg'a almashinuv Dildoraxon Niyozova bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni. Dildoraxon, sizga tegishli bo'lgan mana 3ta antiqa sovg'ani tanladik va biz ham 3ta sovg'a bilan sizning xonadoningizga tashrif buyurganmiz. Endi esa ko'rsatuvimizni an'anasiga binoan savol e'lon qilaman va siz savolga agarda to'g'ri va aniq javob bersangiz, biz tomonidan keltirilgan sovg'a sizga o'tadi. Agarda noto'g'ri javob e'lon qilsangiz, mana bu birorta bir eksponat bizni muzeyga yo'l olishi mumkin. Tayyormisiz? Albatta. Birinchi savolga qaysi siz uchun qadrli bo'lgan? Mana bu toppa, toppa. Ha, toppadan boshlaymiz. Toppadan boshlaymiz. Xo'p. Quti tanlang, qaysi quti? 1, 2, 3. 3ta quti. Birinchisi. Birinchisi. Birinchisini ustiga qo'yamiz. Mana yoningizda. Qaynoq shakar choyni qaysi qo'lda aralashtirgan ma'qul? Qaynoq shakar choyini choy haqida. Choy haqida. Qaysi qo'lda aralashtirgan? Ma'qul. Ma'qul. O'ng qo'lda albatta. Sabab? Endi bilmadim. Men o'ng qo'lda aralashtiraman hamma narsani. Choyni ham, ovqatni ham. Endi bu o'ng qo'lda hammamiz boshlaymiz. Ovqat yeymiz, o'ng qo'lda boshlaymiz hamma narsani bismillah deb. Shu o'ng qo'lda aralashtirgan bo'lardi. Javobingiz qat'iy. Qat'iy. O'zgartirmaysiz. To'ppa. To'ppa. Rozimisiz? Roziman. Bo'ldi. Demak, Dildoraxonim Niyozova birinchi savolga noto'g'ri javob e'lon qildingiz. Nima sabab? Sababi qaynoq shakar choyni qoshiqda kichkina. Dildora! To'g'ri! Boshqatdan o'ynaydi. To'xta, boshqatdan. Yaxshi, yaxshi ketdi. Bo'ldi. Bo'ldi, o'tib ketdi. Dildoraxon kayfiyat tushmadimi? Yo'q. Normal. Nima gapim? Kayfiyatingiz biroz. Normal, yo'q. Hammasi joyida. Joyida. Xo'p. Keling, biroz ijod haqida gaplashamiz. Oxirgi konsertingiz 2010-yilda bo'lib o'tdi. Undan oldingisi 2006-yilda. Orada 5 yil farq. 5 yil mobaynida Dildoraxon Niyozova nima ish bilan shug'ullandilar? Ham ijod qildim, ham turmush qurdim. Men uchun hayotimda eng katta o'zgarish turmush qurdim. Farzandli bo'ldim. Xudoga ming marta shukr. Hozir kunda ham ijodkor, ham onaman. Yaxshi. Ham mehribon ona, ham ajoyib uy bekasi. Bilmadim, mehribonmiki, men o'zimga o'zim ko'p savol beraman. Mehribon onamiki men deb. Qattiq qo'lmisiz? Yo'q, bilasizmi, ijod bilan birgaman. Ko'p o'ylayman, bolam bilan ko'p shug'ullana olmayman. Ko'p his qilaman, lekin nima qilay, san'atni yaxshi ko'raman. Lekin men agar san'atkor bo'lmaganda mehribon ona bo'lardim. Ham mehribon onaman, ham qattiq qo'l ona bo'lsam kerak. Demak, siz talabchansiz. Talabchaman juda ham. O'zi umuman mana konsertlaringizda ham kuzatganmiz, ish jarayoningizda kuzatganimizda, qo'l osti dingizdagi sozandalardan ham ko'p narsa talab qilasiz. Juda ham talabchansiz. Talabchaman, lekin o'zim ozgina dangasaligim bor. Men tan olaman shuni. Mana endi hozir inson o'sgan sari, yosh katta bo'lgan sari ijodga boshqacha ko'z bilan qarayapman. Hozir kunda ayniqsa hozir ijod qilmasangiz shiddat bilan ko'rasiz. Kun sayin rivojlanish. Yangiliklar. Yangiliklar juda ham ko'p. Raqobat kuchli. Raqobat kuchli, shuncha hozir kunda tinmasdan ijod qilamiz. Tayyor bo'lsangiz ikkinchi savolni e'lon qilsam bo'ladi. Demak, Dildoraxon Niyozova juda ham tirishqoq, juda ham talabchan, uning ustiga juda ham bir harakatchan, umuman tempo ritmi juda ham kuchli bo'lgan bir ijodkor. İkinci savol e'lon qilsak bo'ladi. Bo'ladi. Tayyorsiz. Tayyorman. Xo'sh, ikinci savolga qaysi? Munchoq. Munchoq? Na. Bu o'sha munchoq. O'sha munchoq. Sizga juda ham bir omad olib kelgan. Ishonma qo'shig'ida. Ishonma taronasi. Haligacha, hali hanuzgacha xalq sizdan shu qo'shiq kutadi. Albatta. Xizmatlarda, konsertlarda so'rashadi. Albatta. Hattoki bir necha marotabalar. O'zingiz ham shu qo'shiqni mazza qilib ijro etasizmi? Mazza qilib ijro etaman. Yaxshi ko'raman. Mana yana bir savol, mana shu qo'shig'ingiz hit bo'lishini bilganmisiz? Yo'q. Bilmaganman. Kutmagansiz? Bilmaganman, kutmaganman. Chunki bu juda ham bir oddiy studiyada to'polon janjal bilan yozilgan qo'shiq. Sabab to'polon janjalga?
nima deydi, o'ylaganman ko'p un so'zlari qanaqadir o'sha ijro eti oldin ijro etilgan bu qo'shiq hamma biladi xalq ham. Juda ham ochiq yozilgan she'rlari, shuning uchun qanaqadir menga to'g'ri kelarmikan, men ayol kishiman, uni erkak kishi ijro etgan. Shu bilan estrada yo'liga solib, so'zlarini ozgina o'zimizani anaqamizga, xalqimizga moslashtirib, she'rni o'zgartirdik. Shu studiyada ozgina tortishuvlar bo'lgan. Shu tortishuvlar bilan binoga kelgan qo'shiq. O'ylamaganman bu qo'shiqni bunaqa darajada mashhur bo'ladi deb. Xudoga shukr, mana menga juda bir katta omad olib keldi. Shunda shu munchoqda ham qissasi bor. Qissasi bor. Taqib syomkada ijro etganman qo'shiqni. Yaxshi. Qaysi qutini tanlaymiz? Ikkinchisi. Demak, buni ustiga qo'yamiz. Qanday avtomashina poyezd bilan baravar tezlikda ketishi mumkin? U ozgina yordam beringda, anu avto kichkina mashinami yoki katta mashinadami? Katta. Katta mashinada, mana bunaqa avtomobillar emas, mana bular. Balki kattami, kichkinami, farqi avtomashina deyilyapti-ku. Poyezd xos qaysi poyezdmi? Eski poyezdmi yoki tez yurar poyezdmi? Baravar tezlik haqida ketyapti-ku. Har xil poyezd bo'lishi mumkin va har xil avtomashina bo'lishi mumkin. Ahamiyati yo'q. Ahamiyati yo'q. Qanday avtomashina poyezd bilan bir xil tezlikda, bir xil tezlikda. Qattan bilaman mana. Dildoraxon, siz juda ham chuqur o'ylayapsiz. Bu juda ham mantiqli, juda ham oddiy savol. Siz bu yerda hozir avtomobilning markalari haqida o'ylamang. Yordam. Xo'sh, qanday avtomashina poyezd bilan bir xil tezlikda ketishi mumkin? Bir xil tezlikda. Bir xil tezlikda poyezdga ortilgan mashina. Sizning fikringizcha, demak, avtomobil poyezdga ortilgan bo'lishi kerak deb o'ylaysiz. Ortilgani bir xil keladi. Boshqa narsa yurmaydi-ku bir xil. Boshqa mashina qaysi mashina bir xil yuradi? Javobingiz qanday? To'xtang, motorga o'xshab turishingiz. Javobingizga qarasizmi? Yo'q, shu nima shu bo'ldi. Bo'ldi. Unchoq bilan xayrlashib qo'ysangiz bo'ladi. Xo'p, qaysi mashina? Dildoraxon Niyozova. İkinci savolga. Noto'g'ri. To'g'ri javob berdingiz, tabriklayman. Ko'rdingiz? Tabriklayman. Demak, mana bu munchoq bo'yizda qoladigan bo'ldi va bu yerdagi mana bu sovg'a ham sizga. Dildoraxon Niyozova ijodlarida duetlar bor-a? Duet bor-da. Ko'pchilik bilan? Yo'q, Dilshod Rahmonov bilan mana shu yil duet ijro etdim. Faqat shu yil ijro etdingiz, boshqa duet yo'q. Boshqa duet yo'q. Sabab qiziqish bo'lmaganmi, taklif unaqa menga bir yoqadigan qo'shiq bo'lmagan, lekin o'sha Dilshod aka bilan ijro etilgan duet qo'shig'i so'zlari menga ma'qul. Sevgi muhabbat emas edi. O'sha san'atimdan kelib chiqilgan qo'shiq, she'rlari ham juda ham bir ma'noli. Hazil qo'shiq. Hazilomuz qo'shiq. Hazilomuz qo'shiq. O'zi siz tabiatan mana shu hazilomuz qo'shiqligi munosabatingiz qanaqa? Yaxshi. Hazil bo'lsin-u, lekin tegida ozgina bir chini ham bo'lsa, o'sha bilsangiz, ishonma qo'shig'i ham hazil qo'shiq, lekin insonlarga bir tarbiyaviy tomoni ham bor. O'zi hazil qo'shiq, lekin tegida bir chin tomonlari ham bor. Endi orada mana 5 yil tanaffus bo'ldi. 5 yil ichida qancha ijodkor kelib ketyapti. Siz qo'rqmaysizmi shu ijodkorlar orasida Dildora Niyozova yo'q bo'lib qolishiga masalan? Bilasizmi, ham qo'rqaman, ham ijod qilaman. Bu konsertda ham aytganman. Qanchalik yaxshi ona bo'lgim kelsa ham, baribir shu sahnani sog'inaman deganman. Bu taqdir. Inson ijod qilish kerak, bu yog'i tavakkal. Agar qo'rqadigan bo'lsa, hech narsa qilib bo'lmaydi. Faqat men shiorim, faqat qo'rqmasdan oldiga qarab intilish. Yana bir narsa, sizdan keyin san'atga kirgan yosh ijodkor ayollarga, masalan, qizlarga ularni ham ijodini kuzatasizmi? Ularni masalan qo'shiqlari hozirgi kunda mana 5 yil mobaynida juda ham katta o'zgarishlar bo'ldi. Shou biznes olamida yo'nalishlar o'zgaryapti. Bastakorlar, she'rlari, matni, musiqa ohanglari. Shularni ham kuzatasizmi? Ular bilan masalan ularning ijodidan qiziqib, demak, men ham mana shu hozirgi zamon talabiga javob beradigan birorta bir yangilik yaratishim kerak degan o'ylar bormi? Kechagina men Oyna jahonda ko'rdim. Juda ham bir katta yangiliklar, yangi san'atkorlar juda ham ko'p. Hattoki siz ularni tanimaysiz. Tanimayman ham, to'g'risi tanimayman. Men hammasiga omad tilayman, to'g'risi. Lekin meni ijodimda o'zimni yo'lim bor. Meni fikrim shunaqaki, o'sha hozir chiqayotgan san'atkorlarning yo'liga to'g'risi men havas qilmayman. Juda ham bachkanalik ko'p. Buni tan olib etish kerak. Balki zamon talabidir, lekin baribir xalq san'atkorga qarab ergashadi, to'g'rimi? Mana niyatim san'atim bilan, shu qo'shiqlarim bilan
xalqi faqat yaxshilikka borasan. Men shu niyatda san'atkor bo'lganman. Bu yo'ldan hech qachon boshqa yo'lga o'tmasam kerak. Dildoraxon 3-chi savol hamkorimiz Nusi savdo belgisidan. Agarda siz to'g'ri ma'noda javob bersangiz 3-chi savolimizga Nusi savdo belgisidan sizga antiqa esdalik uchun sovg'a topshiramiz. Bu narsaning avval chirog'i ko'rinadi. Keyin ovozi eshitiladi. So'ng shamoli keladi, eng oxirida o'zi keladi. Tushunmadim, ana bola savol bo'ldi. Birinchi chirog'i keladi, keyin ovozi keladi, shamoli keladi, keyin o'zi keladi. Mashina. Mashina. Ha? Xo'sh. Birinchi chirog'i ko'rinadi. Kunduz kuni. Avtomashina degan fikr menga yoqyapti, lekin avtomashina kunduzi chiroqsiz harakat etmaydi. Lekin bu savoldagi narsani kunduzi ham kechqurunlar chiroqi birinchi ko'rinadi. Birinchi chiroqi ko'rinadi. Chiroq ko'rinadi. Keyin ovoz eshitiladi. Ovozi eshitiladi. Keyin shamoli keladi. Shamoli keladi. Keyin o'zi keladi. Keyin o'zi. Xo'sh. Tildoraxon. Siz bundan. Hozir. Bu jiddiy savolmi yo'q? Jiddiy savol. Siz bundan foydalangansiz. Bundan bir necha yil oldin desak ham bo'ladi. Balkim hozir ham foydalanarsiz. Foydalangansiz? Xo'sh. Bu birinchi chirog'i, ovozi, shamoli, o'zi. Poyez. Poyez. Metro. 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 Javobingiz aniq. To'xta. Qaysi biri? Metro birinchi anaqasi, ovozi, shamoli. Metro. Metro aslında cevap anak. Metro. Kabul kılın metro. Cevabınızı kabul kılamız. Metro. Cevabınız not doğru. Ne mi? Desem hata böyledi. Kordiz. Ben de sonra yazım için sıvalı. Doğru bana cevap verilir. Uzun ki kaladım. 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 Aziz tomoshabin do'stlar, ko'rsatuvimizning eng hayajonli lahzalari Dildoraxon Niyozova. Demak, mana bu to'ppini yutkazib qo'ydingiz va bu qutidagi sovg'a ham biz bilan birga ketadigan bo'ldi. Lekin mana bu ikkita sovg'a sizni halol mehnatlaringiz evaziga qo'lga kiritildi. Bu sizni sovg'alaringiz mana oldingizga qo'yamiz. Mana bu yerga joylashtiramiz. Xo'sh, endi esa sizni yutib olgan sovg'alaringizni ko'rsatsak bo'ladi. Qaysi birdan boshlaymiz? Bundan. Bundan. Juda yaxshi. Xo'sh, demak, siz tanlagan qutida nima bo'lishi mumkin? Bizda antiqa, original sovg'alar. Qani? Birinchi tanlagan sovg'angiz dahshat. Bu to'g'risini aytaman. Bu juda ham bir antiqa bo'lgan bizning hamkorimiz Nusi savdo belgisidan dazmol sizga. Rahmat. Dazmolda liboslarni dazmollab bu aynan hamkorimizdan sizga. Rahmat. Xo'sh, endi ikkinchi qutida. Ikkinchi qutida nima bo'lishi mumkin? Ikkinchi qutida yana ham sizga antiqa bo'lgan biz. O! Ofarin. Umid qilamanki bu sovg'a sizga yoqadi. Xo'sh, Dildoraxon. Bu sovg'a shaxsan men o'zim tanladim. Bu bilasizmi nimaga? Nimaga? Bu? Sen kattaroq yo'qmidi buni? Yo, bu. O'g'lingizni cho'miltirasiz. O'g'lingizni cho'miltirish uchun mana. O'g'lingizni cho'miltirsangiz bo'ladi. Xolasiz, ashulay emasiz buni. Ooo! Sizga kattaroq tashakkur izhor etamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ijodingizga ulkan-ulkan muvaffaqiyatlar tilaymiz. Sizlarga ham rahmat kattakon sovg'alar uchun. Lekin shuncha sovg'aga sovg'ani berdinglar. Mana shuni men o'zi o'sha eksponat uchun olib qo'ygandim. Muzey uchun. Muzey uchun. Toshoyni ko'rsatuv uchun. Atalgan. Buni men sizga qoldiraman. Bo'ldi. O'sha muzeyga qo'yib qo'yasiz. Albatta. Antiqa yana bir eksponat bilan bizni siyladilar Dildoraxon Niyozovani. O'sha mashhur qo'shiqlar ishonma taronasiga olingan klipda foydalanilgan mana bu munchoq eksponat. Mana uchun juda ham qadrli. Bizni muzeyga yo'l oladigan bo'ldi. Rahmat sizga kattakon, salomat bo'ling. Tashakkur qilib qolamiz. Rahmat. Dildoraxon, bu bergan sovg'alarimizdan tashqari yana sizga antiqa sovg'alar hamkorlarimiz Nusi savdo belgisidan
Bir-biridan shirin, bir-biridan mazali bo'lgan pechenyelar, shirinliklar sizni oilangiz uchun, farzandlaringiz uchun. Bu yerda mana har xil turdagi shirinliklar, pechenyelar bor. Mana bu birinchisi deylik bolajonlar uchun, bu kattalar uchun, mehmonlar uchun vaflilar bor. Xullas maza qilib uy sharoitida mana shu Nusi savdo belgisida ishlab chiqarilgan pechenyelardan bahra olishingiz mumkin va yana bir narsani alohida ta'kidlab o'tish lozim. Nusi savdo belgisi O'zbekistonimizda 2010-yilning eng yaxshi sifatli mahsuloti nominatsiyasini qo'lga kiritgan. Rahmat kattakon. Bu ham hali hammasi emas. Yana sizga antiqa sovg'alarimiz. Demak, Green World savdo belgisidan Frutel ichimliklar. Bular ham sizga muntazir. Juda ham minnatdorman. Sizlarga minnatdorman. Hamkorlarga ham rahmat, shuni bizga taqdim qilishdi. Juda ham minnatdormiz. Salomat bo'ling, Dildoraxon, qiziqarli suhbat, ajoyib sovg'alar uchun kattakon tashakkur izhor etamiz. Ijodingizda omadlar yor bo'lsin, xonadoningizda tinchlik, xotirjamlik hech qachon tark etmasin. Rahmat kattakon. O'zingizga ham shuniyatingiz ham bo'lsin. Aziz teletomoshabin do'stlar, biz bugun Dildoraxon Niyozovaning xonadonlarida mehmon bo'ldik. Ularning xonadonlaridan ikkita antiqa sovg'ani qo'lga kiritdik va aynan mana shu sovg'alarni maxsus muzeyimizga olib boramiz va kerakli joyga joylashtiramiz. Bugun ham ovimiz Baroridan keldi. Mashhur ijodkor Dildoraxon Niyozovaning xonadonlaridan ajoyib bo'lgan ikkita eksponatni muzeyga olib keldik. Bugundan e'tiboran ushbu eksponatlar bizning muzeyimizdan o'z o'rnini egallaydi. Shuning bilan Toshxona ko'rsatuvi o'z intihosiga yetdi. Sizlar bilan roborosa bir haftaga qadar xayrlashamiz. Omon bo'ling. NTTni kuzatishda davom eting.